Billie Jean, not my love. I couldn't feel, couldn't I anyone. But the key is, not my soul. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum aziz yurttaşlar. Sizler bilen ekran orkali konuşup durganımızdan ve MTV Show'nun navbatdagi sonunu mırıkıp tamoşa kılışke tayyarlanıp oturmagan ilerden biz cüdayan kursamız. Aziz yurttaşlar, assalamu aleyküm. Hammeylani uyilaga tinchlik, xotirjamlik tilagan holatda kechki MTV Show dasturimizni mana o'tkir akam bilan birga boshlaymiz. Doston, bilasizmi bugun qanaqa kunligini? Chamamda bilaman. Aytib ko'ringchi, nima kun edi? Oddiy kun. Oddiy kunligini bilaman, bayram. 27 mart 2017 yil oddiy kun. Kimlargadir? Lekin bugün respublikamızda, vatanımızda juda bir katta bayram nişonlanyapti. İjodkorlar bayramı. Bugün 27 mart teatr kuni deb e'lon qilingan. Teatr kuni. Tomoshabinlarga, yurtdoshlarga, muxlislarga juda ko'plab ajoyib asarlarni taqdim etadigan, o'zlarini iqtidorlari bilan barchani xushnud etadigan teatr aktyorlarini, ustoz san'atkorlarini endigina qadam qo'yib kelayotgan, ana shu sohani tanlagan, hayot mazmunini teatr bilan bog'layotgan barcha ijodkorlarimizni MTV Show ko'rsatuvi nomidan, muxlislar nomidan, shaxsan o'zimiz nomimizdan chin qalbdan muborakbod etamiz. Teatr kuni muborak bo'lsin, aziz san'atkorlar. Sog' bo'linglar. Va biz ana shunday guldiroz va davomli qarshilar ostida MTV Show'ni navbatdagi sonni boshlasak ham bo'ladi. MTV Show. MTV Show. MTV Show ko'rsatuvini navbatdagi sonda boshladik. Inson hamma narsaga, ayniqsa yon atrofdagi bo'layotgan voqea hodisalarga hushyor bo'lish kerak ekan. Nima uchun hushyorlikdan gap boshladim, Doston? Yaqinda Niderlandiya davlatida olimlar 11-12 asrga oid bir haykalni olib, rentgendan o'tkazishsa haykal ichida inson skeleti borligi aniqlanibdi. Ana. Mana bu e'tiborsizlikni qarang endi. Bu 11-12 asrlarga to'g'ri keladigan haykal ekan. Keyin uni aniqlashsa, bu bir rohibni mumiyolangan jasadi bo'lib chiqibdi. Ana shuni fotosurati bor menda mana. Ko'rdingizmi? Hayr, gap bo'lishi mumkin. O'tkir aka. Labbay. Haykal deganingizda menda ham bitta surat bor. Xo'sh-xo'sh. Men buni siz ham qiziq-qiziq ma'lumotlarni to'plab yurasiz. Ha, bu qiziqarli bo'lganligi uchun olib keldim bu yerga. Internetda ko'rib qoldim-da. Sizga ham bir ko'rsatay dedim. Haykallar ham selfie tushishni o'rganibdi, qarang. Iya. Mana. Odamzod shu azgina hushyor bo'lib, yon atrofga e'tiborli bo'lsangiz, qiziq voqealar qaynab chiqaverar ekan. Albatta. Ixtirolar ko'p, yangiliklar ko'p. MTV Show ko'rsatuvini biz davom ettiramiz va boya ko'rsatuvimiz boshida aytganimizdek, bugun 27 Mart xalqaro teatr kuni. Biz ana shu munosabat bilan MTV Show ko'rsatuviga studiyamizga bevosita teatr bilan bog'liq bo'lgan va respublikamizdagi eng yirik teatr, Otaxon teatr, akademik drama teatrining rahbari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, sevimli san'atkorimiz, aktyor, kinoaktyor, xullas serqirra inson Fathulla Masudovni bugün stüdyomuzga taklif etganmiz. Kutib olamiz. Fathulla Masudov. Fathulla aka, assalomu alaykum. Salomat bo'lsin. Assalomu alaykum. Fathulla aka, xush kelibsiz. Marhamat. Qadamlaringizga hasanat, marhamat. O'rindiqlardan joyingizni egallashingiz mumkin. Xo'sh. Fathulla aka, xush kelibsiz MTV Show ko'rsatuviga. Rahmat. Bu sizga. Xo'p. Avval boshi biz MTV Show ko'rsatuvini muntazam ko'rib boradigan muxlislar nomidan, barcha yurtdoshlar nomidan sizni kasb bayramingiz bilan va sizni yuzingiz orqali barcha milliy teatrimizda yillar davomida javlon uradigan xalqimizga ajoyib asarlarni, san'atlarni taqdim etayotgan barcha san'atkor do'stlarimizni, ustoz san'atkorlarimizni hammalarini bayram bilan muborakbod etishga ruxsat berasiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat.
bizi O'zbekistonimizdagi teatr sahnalardan ma'lum bir davrda, ma'lum bir vaqtda klassik asarlar, tarixiy asarlar tushib qoldi. Tomoshabin kirmay qo'ydi. Mana hozir ko'z tegmasin milliy teatrimizda, siz rahbarlik qilayotgan milliy teatrimizda iymonni aytasizmi, revizorni aytasizmi, Alisher Navoiy deysizmi, Ulug'bek deysizmi, Firibgar Tartyuf deysizmi? Tarixiy asarlar dünya klassikasiga yana qo'l urildi. Albatta. Bundan menimcha muxlislar ham xursand. Siz qanchalik bandsiz bu asarlarda? Keyingi yillarda haqiqatda ko'proq klassik asarlarga ham ko'proq urg'u berildiki, albatta klassik asarni qo'ymasa bo'lmaydi. To'g'ri, zamonaviy asarlar doim bizga kerak. Zamon qahramoni obrazlari kerak. Shu bilan birga albatta klassikani ham unutmaslik kerak. Rejissyor rol taqsimlayotganda aktyorni o'zidan kelib chiqadi, shu rostmi? Albatta. Masalan, yuz tuzilishi, mana yuzimga qarab o'tkirga mamlaka rol bersam bo'lar ekan. Salbiy rol, komediya roli, yo'qsa mamlaka jiddiy rol, tragik rol deb taqsimlaydi rejissyor. Odam o'zidan kelib chiqadimi shunaqa? Albatta. Lekin bilasizmi, ko'proq bizda tashqi qiyofa, tashqi ko'rinishga ham qaraladi, lekin ko'proq ichki uni nutro deymiz. Haligi uni ichki dunyosi shu rolga to'g'ri keladimi? Masalan, hozir gapingizni bo'ldim. Nima uchun bu savolni beryapman do'stam? Patxil akamga nima uchun sizga rejissyor Mirzo Ulug'bekda Abdulatif rolini berdi bo'lmasa? Endi bilasizmi, bu yerda shunaqa holatlar borki, Abdulatif obrazi juda murakkab obraz. Bu bitta menga emas. Xizmat ko'rsatgan artistimiz, talantli aktyor Asadullon Nabiyev ikkalamiz mana shu obraz, dublyorim, ikkalamiz bir-birimizga dublyormiz. Shu rolni birgalikda ijro qildik va birga izlandik. Bilmayman, shu Abdulatif roli menga ham taklif bo'ldi. Men oldiniga bir xursand bo'ldim, chunki bu juda katta har bir aktyor orzu qiladigan rol. Mendan avval Behzod Abdulatif o'zi hayotda yaxshi inson bo'lmagan, salbiy obraz. Salbiy obraz u yerda jonlangan. Xursand bo'lib o'ynaydimi san'atkor? Salbiy rol jonlangan, lekin uni ijrosi aktyordan juda katta bir mahorat talab qiladi. Tomoshabinni ishontira bilish kerak. Albatta, uncha aktyor buni qoyilmaqom qila olmasligi mumkin. Buning uchun izlanish kerak. Nima? Masalan, yomon odamni yomon qilib o'ynash ham mumkin. Yaxshi odamni yaxshi qilib o'ynash ham. Yo'q, unaqa emas. Yomon obrazda ham qanaqadir yaxshi holatlari bor. Sabab nima bo'ldi bunga? Nima sababdan bu shunaqa bir yomon ahvolga kelib qoldi? Nima sabab bo'ldi? Nima yetishmadi? Ochib berish kerak. Dunyosini ochib berish kerak. Masalan, Mirzo Ulug'bekda shunday holatlar bo'ldiki, men qidirdim. Nimaga bu otaga bunaqa qo'l ko'taradigan darajada, shunaqa otaga yomon bir xiyonat qiladigan darajaga yetib bordi? Nima sabab? Bu axir Ulug'bekning farzandi-ku. Olman tagiga olma tushadi deyishadi. Lekin Ulug'bekning farzandi Abdulatif nega bu hol bilsak, qayerdadir? Balki otalarni ham balki ozgina bir kamchiligi bo'larki, farzandiga kerakli mehrni o'sha kerakli paytda bera olmagandir. Davlat ishlari bilan, albatta, o'z ilmi bilan, davlat ishlari bilan juda katta mas'uliyat turadi davlat ishida va ilmda. Va qanaqadir farzandga mehrni, o'sha kerakli bo'lgan qattiqqo'llikni ota ham qattiqqo'llik qiladi. Bu degani hali uni qattiq urushadi yoki qattiq gapiradi, baqiradi yoki qo'li bilan tarsaka tushiradi degani emas. Bu yerda talab unga qo'yiladigan, farzandga qo'yiladigan mas'uliyat va farzandidan kutayotgan holatlar jiddiy bo'ladi. Ota o'zini farzandini shunday tarbiya qiladiki, mehrini ham beradi, biroz qattiqqo'llik ham qiladi. Tomoshabin ko'rib kuzatib turadi. Tomoshabin hammasini biladi. Sezadi. Ko'zingizdan ko'rib, yuzingizdagi holatlardan ko'rib, kiprigingizni ochib yopilishi bormi? Yuzingizni bunday bir ozgina bir qanaqadir mimikalar keladi o'z-o'zidan, yoki xatti-harakatingiz, yoki qo'lingizni shunday qilib qo'yasiz, yoki shunday qaraganingizni o'zida tomoshabin biladi uni. Siz fikrlab o'ynashingiz kerak. Agar rol fikrlab o'ynalmasa, unda qo'g'irchoqdan farqimiz qolmaydi. Kinoda ham shunaqa. Mana hozir sizga o'sha Mirzo Ulug'bek spektaklidan gap ochilib qoldi. O'sha Abdulatif farzandini otasiga eng qattiq gapirgan gapi monologida bormi? Bor. Nima degan? Aytadiki, yo, ijro etib bera olasizmi? Abdulatifni gapini. Abdulatifnikini, qahramoningizni gapini. Bor. Endi hozir bu yerda bilasizmi? Yo, mayli yarim bo'lsa ham, yuzaki bo'lsa ham. Xo'p. Sizni ko'rsam, yo eshitsam, yoki o'ylasam, yuragimga og'riq turar, qalbimda ming azob. Alamimning boisi shuki, axir o'sha tarnov burishida
Alavu davlat qo'shinini yorib o'tib, axir düşmanını qochirib qo'ygan men edim-ku. Vali Ne'mat o'sha men edim. Sizchi? Kelib fathnomani inim Abdulaziz shoniga e'lon etdingiz. Undan keyin düşmanlardan qaytarib olingan, tortib olingan mening lak-lak oltinlarimni siz menga bermay, siz uni xazinaga saltanat xazinasi deb qo'shib qo'ydingiz. Şu mu? Otaning o'z o'g'liga bo'lgan mehr oqibati. Endi bo'lsa, valiyatlik menga emas. Menga emas. Inim Abdulaziz Abdulaziz peshonasiga yozilajak shekilli deb o'sha yerda otaga ana holat. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarni bilmadim, men hozir Patxil akamga yaqinroq o'tirganim uchun hozir sal yuzaki deb iltimos qildim. Badanimdan bir 40.000 50.000 ta chumoli o'tib ketdi. Men hozir menga tashlanib qolmasinglar deb qo'rqaman. Spektaklda nima bo'layotganini endi uni borganda ko'ramiz. Gap yo'q. Endi tasanno. Spektaklda men bilasizmi, bu hamma qarsaylar eng avvalo meni ota-onam uchun va meni ustozlarim uchun va bizni shu kunga yetib kelishimizga sababchi bo'lgan barcha ustozlar uchun va meni teatrga birga yonma-yon ishlab bir-birimizni doim tayanch bo'lib rolni jonli chiqishi uchun bir-birimizga yordam beradigan meni do'stlarim uchun bilaman. Yana bir bor qaytarib so'rayman. Bayramlar muborak bo'lsin ularga ham. Bizda bir rukunimiz bor. Bu rukunimiz sizni aynan muxlislaringizdan yig'ib kelingan selfie savol deb nomlanadi. Şu ekranga nazaringizni tajab turasiz. Sizga muxlislaringiz tomonidan bir berilgan savol bor. Assalomu alaykum. Fathulla aka, bilamizki siz yaxshi ijodkorsiz, ammo bugungi kunda teatr direktori sifatida faoliyat yuritmoqdasiz. Bu sizni ijodingizni cheklab qo'ymayaptimi? Ochuqga biroz ertalab vaqtli bar vaqt turaman. Kechqurun juda kech yotaman. Hammadan oldin kel, hammadan keyin ketasiz. Albatta. Endi shunday bo'ladiki, safarlar ham ko'p bo'ladi. Gastrollarni tashkil qilish kerak. Meni ijodim tashkilotchiligimga, direktorlik lavozimi vazifasiga ta'sir qilmaydi. Ta'sir qilmaydi. Yoki direktorlik tashkilotchilik lavozimi bu meni ijodimga ta'sir qilmaydi. Chunki men shu teatrni sevaman. Shu teatrni farzandiman. Bu hozir bilasizmi, avval men faqat o'zimni ijodim bilan, o'zim shaxsiy hayotim bilan mashg'ul bo'lsam, hozir teatrda 69 ta aktyorni, 222 ta jamoa a'zolarini ijodi bilan, ularni nima deydi, mehnati bilan, ularni har kungi holatlarida sog'lom ijodiy muhit bilan birgalikda ahil bo'lib ishlashlari, bitta teatr, bitta oila, bitta nima deydi, jamoa bo'lib, ham fikr bo'lib, fikrimiz, qilayotgan amallarimiz, xayrli holatlar hammasi birgalikda bo'lishi kerak. To'g'ri, avvaliga juda qiynaldim. Ochiq aytaman. Bir yildan oshiq biroz qiynaldim. Ichimdan o'tganini o'zim bilaman. Hayot tarzim o'zgarib ketdi, lekin shunga ko'nikishga harakat qildim. Boshida shunaqa fikrlar ham tug'ildiki, tinchgina ijod qilib yuruvding. Keyin o'ylab qarasam, yo'q. Menga ishonch bildirildi. Albatta, uni oqlash kerak, harakat qilish kerak. Ha, endi teatrda ishlaydi rahbar degani bu ertalab kelib, sumkani popkasini ko'tarib kirib chiqib, yana ketib, unday qil, bunday qil. Aniq yo'qbozlik. Unaqa emas. Men o'zim hayotda chopib yugurib yuraman. Teatr o'zimni uyimga aylangan. Shaxsan men sizni bir ukas sifatida yaxshi bilaman. Siz davrolarga kirsangiz, askiyalashasiz, hazil huzul qilasiz, do'stlarni hali gap bilan bir cho'qib oladigan odatlaringiz bor. Lekin doston Patxil akamni men hozir sal g'alatiroq ko'rganman ko'zimda. Juda jiddiy hali insonni beryaptilar. Endi mana bunaqa rollarni o'ynasalar bilamiz, jiddiy rollarni o'ynaysiz. Kinolarda, filmlarda qaysi film bu? Bu hozir aytaman. Qabr toshini qaysi onangga nima qabr toshi qo'ydingizmi? Kichkina odamlar. Kichkina odamlarda bu? Kichkina odamlar. Ha, jiddiy rollarni o'ynaydilar mana. Rolda Xotam Fayziyev bilan Melisa Kabzalov olishgan.
Kichkina odam. Ha, bu endi Bekatdagi odam. Bekatdagi odam filmidan. Bu endi jiddiy rol. Endi hozir siz Nargisi sal nima deydi? Komediyniroq rol. Ha, lekin komik rollaringizdan adashmasam Kichkina tabibdan u Dilshod Katabek akasinimi kim o'ynaysiz? Yugur yurasiz-ku o'rtasida. Bir lavha epizod bor edi. Kichkina bir epizod chalmaganmisiz? Sizni chaqiryapti Tejovayga deysiz-ku. Endi o'shani men tarixni aytib beray. O'sha yerda Jamol aka Musoqov menga shunaqa vazifa qo'ydilarki, aytdilarki, bu rolni shunday o'ynaysan. Shu o'sha joyida hali Tejovay aka sizni chaqiryapti deb gapirasan. Menga yoqmaydi de. Men aytdim. Qabul qila olmaysiz. Yo'q, qabul. Jamol aka dedim. Iltimos shuni dedim. Tejovay aka sizni chaqiryapti deb ayta qolay dedim. Shunaqa desam, yo'q dedi. Men aytganday aytasan. Yo'q, Jamol aka, menga bu qanaqadir to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Aytganimni qilib berasan. Bir aytdilar ketdi. Endi sal asabiylashib boshladim-da, keyin shuni qilib bersam qutilarmikanman degan fikr tug'ildi-da o'zimda-da. Aytibordim. Endi Jamol akamni juda hurmat qilaman. Meni kinodagi birinchi ustozim. Zulfiqor Musoqov. Zulfiqor Musoqov meni kinodagi birinchi ustozim. Qaldirg'och filmida meni shu birinchi o'zlarim diplom ishlariga taklif qilganlar. Keyin o'sha rolni aytganlaridek qilib berdim. Keyin o'ylab qarasam rejissyor menga talab to'g'ri qo'ygan ekan. Endi odam bilasizmi, gohida rejissyor aktyorni ham tarbiyalaydi-da. Masalan, aktyor o'zidagi imkoniyatni aktyor ko'pincha bilmaydi. Rejissyor bunday qaraydi, bu o'zicha men jiddiyman deb o'ylayapti. Hozir ko'ramiz deydi-da, ichidan o'sha komik holatlarni sug'urib oladi. Shunaqa bir holat bo'lgan edi. Keyin uzr O'tkirjon, qarangki, taqdirni Zulfiqor Musoqovni farzandi Timur diplom ishi qilganda yana siz chaqirdi. Yana men o'ynadim-da, meni o'g'lim o'ynadi u yerda. Kichkina farzandim Abdulloh farzandim o'ynadi. Hozir san'at madaniyat kollejida o'qiyapti. Shu farzandlarning ichida shu farzandim nimagadir shu san'at sohasiga juda mehr qo'ydi. Kino, teatrni dublyaj qilib. O'zingiz aytdingiz, Olmaltaga olma tushadi dedingiz-ku. Sizniki ham shunaqa bo'ldi. O'zingizga o'xshab, Zulfiqor Musoqov ham o'g'li Timur ham otasiga o'xshab rejissurani tanlagan bo'lsa hech gap emas. Men aytayotgan gap jiddiysiz mana, lekin davrlarda xushchaqchaqsiz, askiyalashasiz, hazil-huzul qilasiz. Do'stingiz, hamkasbingiz Behzod aka Muhammad Karim bilan u chaladigan sintezator sotmoqchi bo'lgan ekansizlar. Nima qo'shiq yaratmoqchimi deylar, nimaga sotmoqchimi? Nimaga endi biz milliy teatr aktyorlari ikkita manaman degan aktyor o'zingizcha sintezator sotmoqchi bo'ldinglar. Kerak bo'lsa mana turibdi sintezator. Kun issiq. Bu O'zbekistonda Toshkentda bo'yaptimi? Yo'q, chet davlatga bundan 23 yil avval. 23 yil avval bo'lish kerak, chet davlatga bordik. Hali yosh bolamiz. Damagani bordik. Issiq payt. Endi magazinlarni aylanib yuribmiz. Uyga sovuq olishimiz kerak. Bundan tashqari ko'p hali shaharni deyarlik bir haftada tomosha qilib bo'lmas ekan. Biz hali git bilan tomosha qilib bo'lgandan keyin biz o'zimiz aytdikki, "Ke, bir kun o'zimiz aylanaylik." Gitsiz. Shunday aylanib, sovg'alar olamiz, boshqa qilamiz. Endi Bekzod musiqa asboblarini, sozlarini ham juda endi o'rgangan. Chalishni biladi. Men ham endi menda ustoz bo'lmagan-ku, men ham rubob chalishni o'rganganman. Pianinoni biroz chalaman. Doirani ham bir-bir chertib turardik. Keyin xullas kalom kirdik, kun isib yotibdi. Shunday hali magazinga kirsak, do'konga katta bir hozirgi bizni haligi shahrimizdagi, viloyatlarimizdagi katta bir marketlar bor-ku, shunaqa market. Endi eshikni ochib kirishimiz bilan ichkaridagi havo 25 gradus. Bu yerda 50, bu yerda 25 gradus, 30 gradus ham chiqmaydi. 25 gradus. Muzdek havo. Endi kirdik-da ikkalamiz bir-birimizga bunday qaradik. Chiqqimiz kelmayapti. Yur aylanamiz dedik. Bir ikki narsani ko'rib chiqib ketmoqchi edik. Yur aylanamiz dedik-da maqsadimiz bir 15-20 metr sal muzdek bo'lib olaylik deb salqinlab aylanib yurdik. Keyin sintezator organni oldiga keldik. 3-ta qavatli. Juda katta. Qimmati turibdi. Qimmati, juda qimmati. Endi biz uni olish niyatimiz yo'q. Biz sovg'a olganim. Mayli, ozgina bolalarga, oilaga sovg'a olgan kirganmiz. Bir lokcha shunaqa. Taqinchoq. Keyin shunday keldik-da
haligini tepasida qarab, endi Bekzod uni chalishni biladi-ku. Qaradi, yo'q-yo'g'ini qaradi, birdan Ali Sot qarab turgan, nazorat qilib turgan o'sha katta magazinni xodimi chopib keldi-da, bizni oladi deb o'yladi. Biz yana uning tilini bilmaymiz. Shunda keldik-da, Bekzod endi mana oz inglizchasini bilamiz, oz-oz. Keyin so'radik. Bu necha pul turadi? How much? Ha. How much desak u summasini aytdi. Darro o'zi tushundi ko'zimizdan da yoqdi. Ula berdi. Ula berdi. Chopinlardan, Mozartlardan shunga o'xshash bir klassik musiqalardan chalyapti. Sekin-sekin Bekzod. Men ham qiziqib ketdim-da, Bekzod yoniga, Bekzod sal surildi dedim. U azgina nimaga surildi dedim. Chalib turib biz. Men ham shu bitta ikkita haligi bir ikkita rostakam musiqa chalyapti. Chalyapmiz. U boshqa musiqani chalyapti, men boshqa musiqa. Ikkalamiz ikki xil musiqa. Masalan, sotuvchilardan ansambl deb o'ylayapti. U bizni hozir buni oladi deb o'ylaganda, endi nima qilib bo'lsa ham shuni sotsa, rasa bir professionallar kelib qoldi, hozir shuni oladi deydi. Endi biz qiziqib ketib qolding bunga. Qiziqib ketdikki, chalgimiz kelyapti. Atrofimizda bir 20-30 odam to'planib qopti. Ya ana. Biz chalayotganimizga, ha. Muxlis paydo bo'lgan. Chetellik muxlislar ular, endi turistlar, boshqa mamlakatdan kelganlar. Xullas chalib. Bekzod aytdiki, bo'ldi, endi to'xtadi dedi. Endi ketmasak bo'lmaydi dedi. Bularni vaqtini ham olib qo'ydik dedi. Uning ustiga dedi, chiqamiz, yur. Xo'p dedik. Shunday aytsak, "Ser" dedi. "Olmaysanmi?" dedi. Ha. Bekzod aytdiki, "Ke" dedi. Azgina narxini aytib ko'raylik. How much? Desa 4000 dollar dedi, misol uchun. Ha. Biz bunday qaradik-da, qog'ozimda oldim-da. No, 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 ser dedim. 2000 dollar qildik. Ha, ya'ni o'zbekcha qilib, kestila savdolashdik. Yarmi. No, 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 no dedi. No, keldim. İki qadam ser dedi. Please dedi. Ha, bu yoqqa dedi. 4000'ni 3800 kıldı. 200 dolar taşa vardı. Ha, uçuşu başladı ya. Ha, uçuş 200 dolar uçuştu. Yendi. Sıla yere 2000 vazgeyle. Ya dedik. 2000'e 2100 koştuk. Bu no, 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 no dedi. Problem, no, no, problem. Karar dedi. Şundan arasında 2100. Yo, çek. Çakırıp. Hullas. U. Biz, u biz endi kelishyapmiz u noqulay bo'lyapti. Hali endi olmaymiz baribir. Hozir xo'p deb qolsa nima qilamiz deyapmiz-da. Xo'p. Keyin oxiri 3000 dollarga to'xtadik chamasi. Shunda u 3000 qo'ydi. Biz aytdik 2800 dedik. 200 ga talashyapsiz. Ha, 3000 dedi yana. Yo'q, 200. A bo'pti. Oldi dedi. Ana. Oldi dedi. Rangini o'chib ketdi. Endi unaqa pul yo'q yonimizda. O'z maqsad ham olishmas-ku. To'xta dedik. Endi shoshma dedik. Bunday qarab tegida mana bunaqa oyog'i. O'rnatib turgan oyog'i bor ekan. U magazinning narsasi. Ha. U uniki emas, ko'rib turibmiz. Shunisi bilan berasan dedik. Ha. Aktyorlik mahoratini sekin ishga solib turadi. Shunisi bilan berasan desek, no, no, bu suvarit qilingan, anaqa qilingan-ku, qotirilgan. Yo'q, shuni olib berasan, shu kerak-da bizga. Ahvoldan chiqish kerak-ku. Desak, keyin haligi ham no problem deb borib xo'jayini keldi, dedi, no, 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 eto butki bu. No, okay dedik, please. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Very sorry, very sorry. Endi vijdonimiz qiynalmayapti-ki, qiynalyapti-ki. Shu bolani vaqtini olib qo'ydik-da. Juda chiqqandan keyin Bekzod menga qaraydi, men Bekzodga qarayman. Ikkalamiz ham qilgan ishimizdan bir-birimizni ko'rib, men o'zimni yomon ko'rib ketdim, Bekzod o'zini yomon ko'rib ketdi. Endi u o'zingiz aytdingiz, yoshligimizda bo'lgan ancha yillar bo'lib ketdi dedingiz. Hozir o'zimiz do'konda undan qolishmaydi. Undan yaxshi bo'lsa yaxshi. Albatta. Qolishmaydi. Fatxul aka, dublyaj san'atini boya bir tilga oldingiz, esladingiz. Dublyaj san'ati Hindistonlagacha borib keldingiz-a dublyaj qilish uchun? Bordik. Hindistonga bordik. Aynan u yerda bir film ishlandi, Chapan Raj degan. Shu filmni dublyajiga biz Hindistonga bordik. Otabek Madrahimov yosh qo'shiqchilarimizdan shu rol o'ynagan ekan. Hindistonlik kino ustalari bilan birga olindi bu kino. Yo'ldosh aka Abdukarimov marhum san'atkorimiz, rejissyorimiz shu filmni dublyajini qildilar. O'sha Hindistondagi bo'lgan taassurotlar hech esimdan chiqmaydi. Amitabh Bachchan bilan ko'rishib qolganmiz. Hind kinosining yulduzi. Hind kinosining yulduzi Amitabh Bachchan bilan ko'rishib qoldik.
o'sha yerda biz suhbatlashdik u bilan, hatto tushgan rasmlar ham bor. Baxtlisan ekansan, tabachani qo'lini olishga muvaffaq bo'lgan bo'lsangiz. Yonma-yon o'tirdik, savollar berdik. Bizni Toshkentdan ekanligimizni, aynan O'zbekistondan ekanligimizni bilib qolganidan keyin O'tkirjon shunaqa bizga mehri to'lanib ketdi. Bizga qaramay o'tiruvdi o'zi. O'zbekistonni yaxshi ko'radi ular. Ha, bilar ekan. Juda yaxshi bilar ekan, ko'p bor kelgan. Juda ko'p mehmon bo'lgan, O'zbekistonni non tuzini totgan, osh yegan. Oshlardan yegan. Qo'lda osh yeganman dedi. Keyin biz bilan xayrlashib, do'stlarcha bir-birimizga haligi nima deydi, shunaqa bir mehr berib xayrlashdik. Aziz yurtdoshlar, siz endigina bizga ulangan bo'lsangiz, siz MTV Show dasturini kuzatib boryapsiz. Bugungi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktyor Fathulla Mas'udov. Fathulla aka, labay. Boya O'tkir aka bilan gaplashib o'tirganingizda suhbatingizda eshitdim, chalishlarni o'rganganman, haligi narsalarni chalardim dedingiz, keyin rubob bilardim dedingiz. Men bir joyda bilib qoluvdim, bir qo'shiqlar ham ijro etish bilardingiz. Qo'shiq aytasizmi Fathulla aka? Men eshitmaganman. Men xonanda bo'lganim uchun baribir shu bar shu tarafga nozik joylarni topasiz. Endi san'at institutida o'qiganimizda 4 yil vokal o'qiganmizda. Dilkash lahzalar degan bir ko'rsatuv bo'ldi. Mana shu ko'rsatuvda televiziya ekrani orqali ketgan ko'rsatuvda Yulduz Abdullayeva ikkalamiz bir 12 taga yaqin qo'shiq aytdik. Bitta qo'shuvni eshitdik. Ha, o'shani so'ramoqchi edim. Bitta qo'shiq aytdik. Bitta qo'shiq eshitdik. Fathulla Mas'udov MTV Show'da. Marhamat. Bir mazza qilaylik. Mana bolalarga shuna qarasangiz bo'ldi. Chalib bersan. Nimani chalib bersan? Bog'chalarda. Ana, otaxon siz bu yoqni boshlab uring, yoqni davom ettirib ketsin. Davom ettirishadi? Ha, ket. Bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sensin. Jononlarning jononini ko'rganda men dedim sensin. Bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sensin. Jononlarning jononini ko'rganda men dedim sensin. Dunyo qadar sevib seni, kel jonim kel yonimga kel. Bu shod ko'ngil yillar bo'yi, yillar bo'yi seni deyman. Dunyo qadar sevib seni, kel jonim kel yonimga kel. Bu shod ko'ngil yillar bo'yi, yillar bo'yi seni derman. Alamlarda, hasratlarda seni yodda saqladim men. Men seni deb kecha kunduz chin bir orzu saqladim men. Alamlarda, hasratlarda seni yodda saqladim men. Men seni deb kecha kunduz chin bir orzu saqladim men. Dunyo qadar sevib seni, kel jonim kel yonimga kel. Bu shod ko'ngil yillar bo'yi, yillar bo'yi seni derman. Qoyil, qoyil. Yashang Fathulla aka. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sevimli san'atkorimiz Fathulla Mas'udov. Fathulla aka. Labay. Qo'shuvni qoyil qildingiz, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Har bitta san'at dargohiga kirib kelayotgan yosh ijodkor albatta o'sha yerda ijod qilayotgan ustozlarga taklif qiladi.
Ben hazır keletken yaşlar sizge taklit kıladı. Siz kaç yıllardır tiyatrga kirib kelgansiz, qaysidir ustozga taklit qilgansiz. Bo'lganmi shunaqa narsa? Va biz eshitganmizki, Patxulla Masudov taklit san'atini ham juda qoyilmaqom qiladi. Ayniqsa talabalik davrlarimizda, xo'p. Talabalik davrlarimizda ayniqsa bu narsaga talabalarning ichida juda kuchli bo'ladi. Rivojlangan. Qaysidir aktyorni ovozini o'xshatishga harakat qiladi, xarakterini, gapirishini, manieralarini. Endi men ham hozir harakat qilaman. Ben kimligini aytmayman. Siz o'xshating, biz o'zimiz topamiz. Darvozalar bir ikkitalisam. Shaharga bir ajozot kirinlasin. Teringni chilib olaman. Yuva. O'zbekiston xalqi Hamza Umarov. Hamza Umarov. Gap yo'q, gap yo'q. O'xshadim. Yo, albatta. Esingizdan chiqmabdi. Xo'p. Va men yana bir ustozim. O'zim sevaman. Bu O'zbekistonni bulbuli deyishadi. Bu ovoz qarimaydigan ovoz. Endi qo'ldan kelgancha bir paytlar juda bu narsaga qiziqqanim uchun o'xshatishga harakat qilardik, biroz o'xshardi ham. Allo! Stomatologiya poliklinikasimi? To'lqin Tojiyev. Ivan Vasilyevich kasbini o'zgartiradi. Hayr. Xo'p, bundan tashqari yana bir ustozimiz Salam aleyküm. Aziz dostlar. Bana bugün Kelinler Kozgalağı'nın spektaklinin 500. maratabı korsatılışı. Kim? Zikir Muhammed Canım. Zikir Muhammed Canım. Bunlarını sevip icra kılış gerek. Ve ben hazır ki gündeki göçlerimiz giyem. Şöyle maslahat bir anlam. Rahmet. Rahmet. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, MTV show ko'rsatuvining bugungi aziz mehmoni Fathulla Masudov. Fathulla aka, ko'rsatuvimiz nihoyalab borar ekan, vaqtli hakam deymiz. Sizni yana bir bor, sizni bilan birga ijod qilayotgan hamkasblarni, ustoz san'atkorlarni, barcha san'atkorlarimizni bugungi ajoyib kasb bayramilar bilan 27 mart Teatr kuni bilan chin qalbimizdan yana bir bor muborakbod etamiz. Tabriklarimizni, eng yaxshi tilaklarimizni qabul qilasizlar. Tabriklaymiz. Teatr kuni hammamizga qutlug', xayrli, muborak, bardavomli bo'lsin. Sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Va aynan shu nuqtalarda ko'rsatuvimizga yakun yasamoqchimiz. Biz sizlarga xayr demaymiz, balkim ko'rishguncha deb qolamiz. Ko'rishguncha. Fathulla Masudovning kelajagi buyuk san'atkor. Olqishlaringiz. Rahmat Fathulla aka. Sağ olun. Kelganingiz uchun katta rahmat. Marhamat. Hayolimda bo'lding uzun tun. Seni izlab qirg'oqqa bordim. Hayolimda bo'lding uzun tun. Seni izlab qirg'oqqa bordim. Och to'lqinlar pishqirgan tunda topib ber deb oyga yolbordim. Och to'lqinlar pishqirgan tunda topib ber deb oyga yolbordim.